Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli aziz muxlislarim. Mana hozir Andijondan xudoga shukr yetib keldim. Chunki yetib kelmasam bu masjidni mana uyimdagilarim, nevaram, ayniqsa nevaralarim kutib o'tirdi. Sovg'alarimni hammasini to'g'riladim. Endi hozir tabriklayman tushib. Kelayotgan yangi yil hammamizga azizlarim baxt, omad, quvonch, yor nima deymiz, tinchlik, totuvlik, yurtimizga tinchlik olib kelsin, xonadonimizga fayzu baraka, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Ilohim, yotgan bemorlarimiz tuzalib ketsin, o'tganlar joyi jannatda bo'lib qolganlar. Qani, xonajonlar, bilinglarchi, men asarlarimni mana hozir o'zim yetib keldim. Vodiy dedik, mana yetib qani, bittadan kesarlar yordam berib turchi, bittadan nevaralarimni tabriklaymiz. Qani, ichida kattalardan boshlaymiz. 12dan keyin qizim keladi. 12dan keyin kelgan ular tabriklaymiz. Qizim nevaralar tabriklayman. Qani, obyekt sarvar dedi. Imronjonga, ana Imronjon. Mana, ana. Imronjon o'g'limga mana Imronjon nevaram, Sardor o'g'limga. Sherit bermaydimi endi? Sherit berchi? Endi Sarvar o'g'limmi? Ikkinchisi Ismoil. Endi Ismoil ikkinchi o'g'li. Ana nima deyman endi? Qatti ko'tarib. Mani otim nima? Qofomajon, Oppoq. Mani otim nima? Dibuja. Nima deyish kerak, rahmatdi. Bu rahmat degani xop degani. Ey, mana hozir. Qani? Nafisa xonda. Nafisa chimmin. Padar kiyini olma. Mana sizga. Yo'q, o'zi boradi, o'zi boradi. Voy, yangilar bo'lsin. Mana yana. Mana setkasi mol. Nafisa xon. Bu erkatoyim. Onamlarni ismlarini qo'yganmiz, Nafisa xon. Hozir endi 12dan keyin qizim keladi, ikkita o'g'li bilan. Keyin ularni qutlaymiz. Bolalik uy bozor degani bekorga emas. Yaxshi ham shular bor ekan. Ilohim ushlar to'yda bosh bo'lishga ham o'z nasib qilsin. Hamma-hammani, hammalarni kelayotgan yangi yil bilan nima? Tabriklaymiz. Hurmatli aziz yurtdoshlarimiz, sizlarni hammalarni mana har kuni men ko'cha kuyda yurganimda bir yil sizlarga Allohdan so'rab, sog'lik salomatlik har kuni tilardim. Mana shu yillar bugun oxirgi kuni, oxirgi sanasi. Ilohim, hamma yomonliklar o'tib ketgan bo'lsin. Yaxshi kunlarimiz ham bo'ldi, Allohga shukr. Endi bu yil bilan yomonlashga haqqimiz yo'q, mayli Xudoning bergan kuni. Bundan da zo'r bo'lib kelsa 2021 yil. Ilohim, xonadonimizga fayz baraka, yurt tinchligi bo'lsin, butun yerimiz tinchlik bo'lsin, totuvlik bo'lsin. Hammalarni tabriklayman yangi yil bilan. Musofirchilikda yurgan aziz muxlislarimni ham chin yurakdan tabriklayman. Omad bilan ishinglar rivoj bo'lsin. Bolalarimni, hammaligini umri uzoq bo'lib, shularni nevaralarimni, mana singillarimni, shularni rohatini, kelinlarim, qizim hali keladi, xudo xohlasa, shularni rohatini rohatda ko'rish menga ham nasib aylasin. Sizlarni yangi yil bilan qutlab qoluvchi Ismoil qizi Dilfuza.